Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari. Videolarimizni bitta ham qoldirmay ko'radigan muxlislari, sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, videoni balandida telefon raqamlarimiz bor, Telegram ishlab o'tiribdi. Texnika agregatlaringizni Telegramga tashlaysiz, biz bu yog'ini bomba qilib chiqaramiz. Sizdan arzimagan like kanalimizga yangi bo'lgan obunachilar, podpiska bo'lib qo'ng'iroqchani bosib, o'zingizga kerakli texnikalarni obyezatelni kommentariyaga yozib qo'ying. Biz ko'p gapirib o'tirmay, eng zo'r texnikalarimizni bugungi sonidagisini boshlab beramiz. Bugün sonumuz diyem yangi texnikadan 1 gram farqmaydigan ideal holatdagi super holatdagi türkali solik Belarusda zo'ri bo'ladi. Belaruschalarning ideallari bilan boshlaymiz. Qani ketdik. Namangan viloyati Chustdan 1987-yilda ishlab chiqarilgan türkali solik Belarus mayda kabinka. Motor korobkasi zo'r, vapshi garantiya, biron joyda biron kamchiligi yo'q. Ishlab turgan texnika biron joyga xarajati yo'q. Rullari, gidravlika, elektronika ishlari polno qilingan. Stator, akkumulyator, dokumentlarigacha daje joyda, biron joyda biron xarajat qilmaysiz. Videolari ham bor. Ko'rib baholaysiz, narxi 7300 dollar bu aytiladigan. Narxi kami bor. 7300 ga yana 3 korpuslik puligi ham bor ekan. Qo'shib beramiz deyaptilar. Telefon qiling, o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot bo'ladi. Ana endi surxonlik obunachilarimiz uchun ham uchkali so'lik Belarusda yangi dayi bor mayda kabinkasi qani ketdik Surxondaryo viloyati uzun layklar sizlardan sizlar uchun 1985-yil ishlab chiqarilgan Belarus sostenasi vapshi ideal polno hamma joyi remontdan chiqqan vomlari ham daje ishlaydi motor korobkada umuman xarajati yo'q faqat olib minish kerak Minish kerak tamom deyaptilar. Ideal holatdagi Belarus ekan. Narxi 75 million realni olaman deganiga. Kami bor kelishtirib beradilar. Videolari ham bor ko'rib baqolab tortinmay telefon qiling. Ana endi yana bitta katta kabinka uchkali so'lik Belarusimiz arzoni bo'ladi Namangan viloyatidan Namangan o'lg'a qani ketdik sizlar uchun layklarni gumullatamiz. Namangan viloyati Popdan 1991-yilda ishlab chiqarilgan uchkali so'lik Belarus traktori. Motorchasi moy yemaydi, korobka zadnomosi yaxshi, vomlarigacha daje ishlaydi, stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi, dokumentlari joyida. Narxi 65 million, buni ham videosi bor ko'rib baholab tortinmay telefon qilasiz, juda ham arzon narxda bo'ladi. Qani ketdik surxonlik obunachilar sizlar uchun T28 da tilichkasi bilan bo'ladi T28 da ham udarchasi surxon layklar sizlardan Surxondaryo viloyati Denovdan bo'ladi bu traktorchamiz qani ketdik ma'lumotchalarini aytamiz traktorcha polni remontdan chiqqan kapitalni krasavchik biron joyda aybi yo'q stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi oldi balonlari yangi daje vomlarigacha ishlaydi dokumentlari joyida tilichkasini ham sostenasi yangiday balonchalari ham zo'r setkalari ham bor komplekt 45 million kami bor kelishtirib beradilar telefon qiling qolgan ma'lumotlar telefonda Ana endi Jizzax viloyati Baxmaldan bo'ladi. Jizzaxlik obunachilar layklar sizlardan sizlar uchun agregatni zo'ri. Zo'r sostenadagi traktorga to'qib ishlatsa bo'ladigan tegirmonni ideali любой dom mahsulotlarini unday qilib beradi. Makkadan boshlab bug'doy, arpa, nima desangiz, polni unqilib molga yem qilib chiqarib beradigan agregatni zo'ri deyaptilar. Narxi shu turishiga 12 million ekan. Videolari ham bor, ko'rib baholaysiz, yoqsa borib narxlarni kelishib olib kelsangiz bo'ladi. Ana endi T25 traktorlarimiz bilan boshlab beramiz. T25 da ham udarlari Farg'ona viloyati Beshariqdan Farg'ona ham qani ketdik sizlar uchun. Traktorcha polni hamma joyini ko'rib chiqqanmiz. Motor korobkasi polni remontdan chiqqan, rullari gidravlika, stator akkumulyatorlari yangi joyida zavodit bo'ladi.
yana qo'shib beriladigan mosh o'radigan apparatlari bilan birga komplekt 4200 dollar deyaptilar. Videolari ham bor ekan, ko'rib baholaysiz yoksa telefon qilasiz. Qolgan ma'lumotlarni Farg'ona viloyati Beshariqdan olasiz. Endi T25'de udarı bölgede polunu remonttan çıkkanı vabşi bronca oyda kemçiligi yoku. Namangan vuliyatı çöz, like'lasıladan silah uçun T25 pat battı. İdeala 1980 yıl işlep çıkarılgan. Polun amacı oyu remonttan çıkkan kalıtta yuradı umuman bronca oyda haracat yok, dokumentları hem joyda. Köşü beriladigan çizili bor, köşü beramız diyoptular, hammas kemplik. 34 milyon judayam arzon narxda bo'libdi. Yana kami bo'l kelishtirib olsangiz bo'ladi. Videolarni ham ko'ring, tortinmay baholang. Yo'q ham bo'lsa telefon. Mana kimish kelyapti yana bitta da mana yonyapti vaziyatimda. Holati mana shu mana istiqbol. Qona niqlaydi, qani shoyadi mana. Ya'ni u yo'q. Ishlayapti mana mana. Sirdaryolik obunachilar, ana endi sizlardan ham like'lab bo'ladi. Sizlar uchun ham T28 palovozli zo'ri bor to'rkali solikdi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor, stator akkumulyatorda zavodit bo'ladi. Motor, korobka umuman xarajat yo'q. Polni ko'rib chiqilgan. Dokumentlari ham joyida, umuman problema dokumentda ham bo'lmaydi, faqat olib minish kerak. Tamom dedilar. Korroch traktorchani umuman biron joyda xarajati yo'q, ideal narxi ham arzon. 18 million realni olaman deganiga kami bo'l kelishamiz deyaptilar. Telefon qiling, o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotni olishingiz mumkin. Ana endi ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan vagonchik bo'ladi. Sostenasi zo'r balonda tortib yuriladigan samodelni qilib taqlangan. Bo'yi 2 metr, eniga 220, uzunligi 3,5 metr, hamma sharoit bor, umuman biron joyda biron aybi yo'q. Ichkarisida kravat, pechka, daje qishin yozin yashasa bo'ladigan ideal holatdagi vagoncha. Umuman xarajat yo'q, olib ishlatish kerak. Narxi juda ham arzon narxda, 20 million kami bor. Kelsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling. Ana endi yana bitta agregatimiz Surxondaryo viloyati Sardobadan bo'ladi. Doğru sepadigan Elnurni zo'ri mana shu yerda ko'rib o'tirgan samodelni. Samodelni bo'lsa ham man degan zavodskoydan zo'r, daje regrovka qiladigan hamma narsalari ishlaydi. 400 kilo ichiga sig'adi. Spokoyni traktorga taqib ishlatsangiz bo'ladigan agregat apparat deyaptilar. Narxi 8 million ekan, kami bo'l kelishtirib beradilar. Tortinmay telefon qiling, qolgan ma'lumot telefonda. Ana endi Elon'ni zo'ri bo'ladi. Sotiladigan ekskavator, sotiladigan eski buldozerlariz, daje asfalt katok qiladigan eski remont talab texnikalariz bo'lsa, akamizni nomerlarini qoldiramiz. O'zbekistonning 12 viloyatidan любой joydan borib, narxlarini kelishgan holatda olib kelamiz. Texnikalar prosta rossiyski bo'lsin, kitayskisi kerak yo'q. Rossiyski ekskavator, rossiyski buldozer, rossiyski o'sha katoklar bo'ladigan bo'lsa, kelishilgan narxlarda olib kelamiz. Remont talab bo'lsa, o'zimiz remont qilib olamiz. Sami glavni dokumentlari joyida bo'lish kerak. Dokumenti bor texnikani kelishilgan narxlarda olib kelamiz deyaptilar. Korochi, eski buzuq texnikalarimizni sotolmay yurgan akalarga imkoniyat paydo bo'ldi. Akamizni nomerlari pastda, o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni o'zlari bilan narxlarni kelishib olasiz. Tortinmay telefon qiling, har doimgidek qolgan ma'lumotlar telefonda. Gaplashamiz anjanchasiga deb Andijon viloyati marhamatdan yana bitta uchkali so'lik katta kabinka Belarus MTZ traktorimiz bo'ladi. 1992 yil ishlab chiqarilgan. Motorda umuman kamchilik yo'q. Korobka zadnimos, radnoy o'ziniki umuman shum yo'q, umuman ayb yo'q. Biron joyda kamchilik ham yo'q. Korochi, garantiyalik texnika, balonchalari ham yangidek, biron joyga xarajat qilmaysiz, olib minasiz. Narxi 70 million, juda ham arzon narxda. Telefon qiling. Kamu bo kelishtirib beradilar, o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlarni o'zlaridan
Sirdaryo viloyati xovoslik akalarimiz uchun ham 4-kali so'lik Belarus, Bartavoy 3-kali so'lik edi. Bizlar 4-kali so'lik qilganmiz deyaptilar. Shu ko'rib o'tirgan Belarusingiz sotiladi. Sostenasi zo'r. Motor, korobka vapshi ideal. Biron joyda kamchilik yo'q. Galovka qara motordan yechib qo'yilgan yangi. Balonlari ham 90% bu ham pashti yangi deyaptilar. Biron joyda biron xarajati yo'q. Traktor xuddi ko'rib turganingizdek. Zato narxi arzon narxda deyaptilar. Yana kami bu. Kelishamiz dedilar. Shu turishiga 55 million ekan. Telefon qiling, kami bo'l, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Bu bargacha ishlaydi. Ana endi eng arzon texnikamiz qoldi. Surxondaryo viloyati Sariosiyodan qani ketdik mana shu yerda ko'rib o'tirgan Yumezichani eng arzoni. Sostenasi zo'r, ishlaydi hamma joyi, biron joyida kamchiligi yo'q ko'rinishi. Xuddi ko'rib turganingizdek, dokumentlarigacha bor, biron joyiga xarajati yo'q. Ozmoz zajiganya regrovka qilish kerak, olib ishlatish kerak deyaptilar. Bu Yumezini narxi atiga 15 million bunoqa arzon narxda. Yumizi bo'lgani yo'q, telefon qiling, kamaytirib yana kelishtirib olsangiz bo'ladi, qolgan ma'lumot telefonda. Yana bitta texnikani legendarnisi bo'ladi, kattasi, dodasi, bobosi mana shu yerda ko'rib o'tirgan T150 ni ideali superi. Hamma joyi radnoyi bir qo'l minilgani. Qashqadaryo viloyati kasbidan Qashqadaryo laykla. Siladan Qashqadaryo bugun chempion. Texnika hamma joyi garantiyalik radnoy kraskada. Radnoy hamma joyi o'ziniki. Ishlaydi, ishlashga tayyor, bron aybi yo'q. Olasiz, minasiz bron joyiga bronta zapchasi ham, bolchi ham qo'ymaysiz. Faqat minasiz tamom deyaptilar. Yana orqasidagi qo'shib beriladigan puligi bor ekan, 5 korpuslik qo'shib beradilar. Hammasi komplek, juda ham arzon narxda bo'libsiz. Qancha deyapsizmi bu texnikachamizni narxini atiga? 90 million bunoqa katta texnika. 90 millionga juda ham arzon narxda videolari ham bor. Ko'ring, baholang yoqsa telefon. Kabina hali qilt etgan yo'q ekan. Ko'ring. Qo'shni oynalar ishlaydi mana. Katta bo'llarni katta texnikasi bo'ladi. Namangan 1000 blok, namanganlik obunachilar bugun chempion. Qani ketdik Namangan, layklasizlardan sizlar uchun New Holden'ni yangisi radnoy bo'ladi. 2019-yil ishlab chiqarilgan New Holden. Sostenasi ideal, biron joyda biron kamchilik yo'q. Faqat olib minish kerak, vapshe udar sostenada biror joyga hali qo'l tegirilmagan. New Holden TD5T Super'e telefon qiling, o'zingizni qiziqtirgan ma'lumot luboyi telefonda bo'ladi. Bundan tashqari bu New Holden'imizga yana 3 agregati bor, qo'shib beriladigan. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan suv bochkasi, suv bochkaning sostenasi ham zo'r, xuddi ko'rib turganingizdek. Ikkinchisi CLK mana shu yerda ko'rib o'tirgan luboy don mahsulotlarini ekadigan. Eng qizig'i yana zo'r sostenadagi deko bor ekan, luboy ot mahsulotlarini maydalaydigan. Hammas komplek 25 ming dollar bu aytiladigan narxi. Telefon qiling, kami bo'l, kelishtirib beradilar. Qolgan ma'lumotlarni ham kiday telefonda bo'ladi. Assalomu alaykum, hammaga Olson Nuray kanali kutadi boruvchi qattiqchilar. Kimga bu balonlar kerak bo'ladigan bo'lsa, katta mashinalarga Lugo qilidan topib beramiz. Turaga 5 kamer balonlarimiz ham bor. Chakmanga 280, 260 tamam boshlarga bo'lishga balon bor. Pagurchik Nipper 20 ga 25 balonimiz ham bor. Mana shu qasqanada olib kelay, yaqinroq bo'lsin. Mana shu qasqanaga Pagurchik ham. Bundan yana bitta bor, u ichkari turibdi. Bu yoqlar ham balonlarini ko'rsatdim. Balonlardan telefon qilsangiz, murojaat qilsangiz, luboy qilidan topib beramiz. 215 kuran balonlardan bor, 280 chakmanga bo'ladigan balonlarimizdan bor. Mana bu qatorda 5 kamerlar 215, 215.
Yani udarı bozur kandarı oğuluyatı dinav like'lani gümüllatamız silah uçun TTZ LS 1400'ü büladı manajerde kürü ütürgen Tekniki 2013 yılda işlep çıkarılgen Hamma joyu udar cüdayam kem işlegen Teknikeçe super sas dayanada deyobdiler Motorçası uçulu 1 Mart'a kol soğurulgen Pogan joyu hamma joyu radnoy uçulmagan super sas dayanada Narkıya kesek 14000 dolar cüdayam arzo narkta büladı Telefon kılın kogan malumotla Telefonda yüzünüzü kızıktırgen lüboy malumotla oluşunuz mümkün Bunu arzo teknike redki büladı kogan malumotla telefonda Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, luboy sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab o'tiribdi. Luboy payt tashang, bizga chiroyli qilib reklamalaringizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz. Boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizaning kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalaringizni tashashga usbet qilmasdan uyingizga klient borib o'tiradi. Tortinmay bizaning kanalga tashang texnikalaringizni biza banglatib chotki qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastida podpisatsiya degan tugmachamiz bor, qizil. O'shani bosib qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Like'larni banglatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing.